Yerda savdo ketyapti. Qo'y, videoga oladigan qo'ylarimiz bu yoqda. Mana hozir ko'rsatamiz qo'ylarni. Akalar, mana sotiladigan qo'zilarimiz. Mana ashiqqa qo'g'ir, ashiqqa. Mana hozir Otabek akamizni xonadonlaridamiz. Mana hozir uylarini to'g'risidamiz. Otabek akamni shogirdlari. Assalomu alaykum kanalimizning obunachilari, chorva ishqibozlari, qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Bugun hafta kuniga seshanba, 3-iyun 2025. Mana qo'zilarimiz. Bularni yosh oyliklari qanaqa? Ular yosh oyligi 6 oylik atrofida. Hozir bir manzilimizni ham aytib o'tib ketaylik-da. Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz hozir. Shu yerga kelaverasizlar. Ha, yosh oyliklari qanaqa dedingiz bular endi? Yosh oyligi 6 oylik, 7 oylik atrofida. 6 oylik, 7 oylik atrofida. Narxlari necha pul bo'ladi? 1 400 000 dan beramiz obunachilarimizga. Bir joyga olishsa hammasini kelishtirib.